Men Qaraboyev Jamshidbek Azamjonovich. 1987-yil, Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Kichikdaga qishlog'ida tug'ilganman. Sizning nomingiz? Qaraboyev Jamshidbek. Bunaqasi yo'q. Ma'lumotim oliy, Jahon iqtisodiyoti va diplomat universitetining xalqaro munosabatlar fakultetini bakalavrini bitirganman. Hozirda Toshkent shahar ekologiya va tabiat muhitini muhofaza qilish boshqarmasi axborot yig'ma axborot tahlil bo'lim boshlig'i bo'lib ishlab kelyapman. Ну, endi ozgina ishlayapsiz-da, Tetparumeysizov. Yo'q, yili boshlandi. Yili boshlandi. Bundan oldin sport vazirligida ishlaganman. U yerda ham ommaviy sport ommaviy sportni rivojlantirish boshqarmasida bosh mutaxassis bo'lib, bu yerda asosan o'sha funksional obyazmasi nima bo'lgan? Funksional obyazmasi asosan Prezident farmon, qarorlar, Vazirlar Mahkamasi qarorlarini ishlab chiqish bo'lgan. Значит, непосредственно o'zingiz ishlagansiz qarorlarni. Nega ketgansiz taklif boks federatsiyasidan? 17 yil ketgan ekansiz. Ha. Chunki biz bu yerda o'sha paytda rezultatni ko'rsatganmiz. 2016-yil Rio de Janeiroda 7 ta bolamiz olimpiada qilganmiz. Shundan keyin majburlashdi sport vazirligiga. Orada beraber spor vazirliğinde aylığa çöken idi. 700 bin son aylığı var. Keyin mecbur yengil atletikliğe gittim. Bir orta aylığa sattı süre aldı. Koyuşmadı spor vazirliğe gittim. Şu yolda işledim. Hoppa, hazır iş faaliyet izinme gelmiştir mi hocam siz? Maksat beraber vakti gelip durup yukarı merdeki yer işiş. Masalan, o'zim oldimga maqsad qo'yganman, vaqti kelib viloyat hokimi bo'lish darajasiga erish. Bu yerda ishladik, o'rgandik, qiladigan nima deydi, ko'nikma bilimni o'rgandimizdan keyin bu yerga ko'tarilishga nima ko'rmadim. Ekologiya qo'mitasiga taklif qilishdi, bu yerda rad etdim. Sababi o'ziga xos sabablari bo'lgan chunki ingliz tilini yaxshi bilasizmi? Ingliz tilini aytsam. Yo'q, ingliz tilini hozir bir narsa deya olmayman. Sababi bu bilan shug'ullanmay qo'yganimga ancha bo'lyapti. Ingliz tilini, nemis tilini. Hokim bo'lmoqchisiz, ingliz tilini yaxshi bilish kerak. Ammo hokim ingliz tilini biladi degan edingiz. Yo'q, endi hozirgi talab shunaqa, ingliz tilini bilish kerak. Oldingi talab to'g'ri, bunaqa jan, bizni vremen emas edi. Periodikna bitta qatnasa bo'ladi. Xo'p, yig'ma axborotni qanaqa normativ huquqiy hujjatlarni bilasiz? Axborot bo'yicha, tahlil bo'yicha. Qarindoshda to'g'risa ma'lumot yo'q ekan, obyektivga. Obyektivga yo'q bo'lish kerak edi, bilmadim. Bilsa, birinchi portaldan olganingiz uchun shunaqa nima qilgandir. Xo'p, qanaqa normativ huquqiy hujjatlar bor? To'g'risi buni bu to'g'risida bilmas ekanman. Hozir innovatsiya to'g'risida tushuncha bor sizda? Innovatsiya to'g'risida tushuncha bor. Nima? Nima degani innovatsiya? Innovatsiya bu meni fikrim har bir sohaga tegishli ko'proq nima deydi? Zamonaviy texnika nimasidan amaliyotini qo'llash, inson omilini kamaytirish. Hop, endi qonuniy ana tushuncha bering. Bu sizning fikringiz. Bu qonun tushunchasi deb. Norbe savolingiz bor? O'sha hozir ishlayotgan boshqarma, Toshkent shahar boshqarmasi to'g'rimi? Qanaqa imminda bugun kun ishlash qilinyapti? Asosiy ishimiz nima bo'ladi? Asosan bo'limlar faoliyatini muvofiqlashtirish, ularni doimiy oylik, yillik choraklik hisobotlarni qabul qilib uni yuqori turuvchi organga taqdim etish, shu bilan birga kirib kelayotgan taklif etilayotgan sohaga oid qarorlarni, farmonlarni o'rganib chiqib, ular bo'yicha takliflarni berish. Shu bilan birga menga bog'langan O'zbekiston Respublikasiga kirib kelayotgan tarkibida freoni bor mahsulotlarga xulosalar berish importiga. Freoni bor
Kondisyoner, xolodilnik, chiller. Ular qanaqadan o'tadi? Ekologiyadan o'tadi. Shahar qanday bo'ladi? Ishlar 9 dan 6 gacha. Endi ayrim qonlari shahar katta joylashgan edi. Maksim Gorkiydan, Pushkinskiyda yo'q. Yo'q, nimada? Nozam masjidning yonida. Ha, bu yerda ekologiya. O'zi ekologiya 20-1 yil bo'lgan ekanda kirganingizga. Yo'q, 2019-da. 2019-da to'g'risi oyligi kamligi sababli sportdan ketib. Yo'q, mana sportdan 17-yil ketgan ekan. 17-mi? Bu yerda kiritilmagan joylari bor. 2019-yil yanvarda ketgan. 19 yanvarga yaqin 20-yil kirganmiz. Yo'q, 19 yanvarda ketib turib, 6 oy nodavlat notijorat tashkilotida ishladimda yo'q. Shundan keyin ekologiyaga taklif bo'ldi, o'sha o'tib ketganman. 2019-yil avgustda. Unda sanitar tozalash xizmatini tashkil etish markazi bo'lar. U yerga kirganimdan keyin ozgina ma'lum muddat u yerda ko'p ishlamadim, bir to'ro ishladim. Keyin boshliq markaziy apparatga taklif qildi, shundan keyin unga o'tib ketdim. Boshqarma markaziy apparat. Savollar ham boshqa? Indirmasizmi? Yo'q, mana savolim. Rahmat. Rahmat. Keyingisini chaqiring. Zoom'dan ulanmadimi nima? Markus. Otaqdan ham Zoom'dan. Qo'chaqirib o'tiraman. Ulanda, mushtaqat. Markusbek. Nurdi Markusbek. Ulanmadim. Eshitilyaptimi? Zoom'dan da sabah keyin chaqirasiz, o'shda o'tirib turing. Markusbek. Ovozi bormi? Bunaqani yoz, chat. Chatsinkini bosgin, pastini. Yo'q, ovozi do'stim, ovozing ovozsiz kirgan. Markusbek, birinchidan videoni yoqishingiz kerak, i keyin ovozingiz ham sazvukli. Ovozingiz palom yoqmagan. Zvukni ham yoqvaring. Mikrofonni ulay. Mikrofon ulanmagan Markusbek, boshqatdan ulash kerak. По-моему, у него вчера свадьба была. Да? Твой марафон был, да? На полосу. Ура, туда. Кот, кон, не знак, спек. Azizlar deb qo'yib tur, boshqasini gaplashing. Sardor chaqirib arasizmi? Yo'q, Allohdan qarang. Haftasini chaqir. Za Markusbekga telefon qiling, na ovozi bor, na anaqasi bor, keling. Do'stonbek, kadrlar bo'limi boshlig'i Zarhid Jumatova, strategiya boshqarma boshlig'i Jumayev Farhod Subotov va axborot tahlil bo'limini boshlig'i Nurbek tutishadi. Siz qisqacha ma'lumot berasiz, hozirgi ishlayotgan joyingizda funksional vazifalarni ham gapirib o'tsangiz. Xo'sh, Safarov Do'ston 93-yil tug'ilganman, 1-sentabrda. Hozir Ustinov Container aksiyadorlik jamiyatini investitsiya strategik rejalashtirish va biznesni rivojlantirish bo'limi boshlig'i o'rinbosariman. Bizning ishxonada asosiy funksiyalarimiz birinchisi hamma investitsion proyektlarni analizi,
то есть экономическая целесообразность, не целесообразность, тахлили қылады. Келген қорқанамызды болатқан ықтисади именно расход, учет, калькуляциялы hammasi o'sha yerda nazoratimizda asosiy funksiyalarimiz. Undan pat punktlari ham ko'p. Непосредственно o'zingiz masalan tahlili nima hujjatlar bir takoq krupni qilgansiz aslida. Krupni loyihalarimni aytadigan bo'lsam, bu bo'limda o'tishdan oldin xuddi shu ishxonada aksiyadorlar bilan korporativ munosabatlar bo'lim boshlig'i bo'lib ishlaganman. O'tdi. Bizani ishxona ko'proq logistika bilan bog'liq bo'lgani uchun konteynerni perevozka bilan biz Latviya va Estoniya bilan birga совместно SP ochganmiz. Это аренд логистик центр, agar eshitgan bo'lsangiz, вот shu investitsion proyektni полный ochilishida ishtirok etib, nazoratida hammasi bo'ldi. Это одно из kattalarimdan. А непосредственно hozirgi ishimni butun ishxonamizni kalkulyatsiyalari У вас больше финансовая часть идет? Да, конечно. Про экономический. Сюда и нахмара тахлен дигана у нас не финансовая. Да, я знаю. Это аналитическая. Там и финансовая часть будет, и юридическая, и сиосиян, сиосиян, фанатиштумаян, бола. Это купро хозырги и галлаб турганиз, что экономиста на касте купро еще. Функциясы, да. Планируют қылышы, стратегический результатланы берісі, там тогда соусылығы сам, өз экономист. Экономистер, тіл, қайсы тілден болады? Өзбек тілі, рус тілі, ингіліс тілі. Ингіліс тілі қана қолы? Ингіліс тілі совершен істемесі, ма базығын бұл. Айлс? Айлсым жоқ. Сауалы бұл, керек. Şüphet geç kanak akbara taklit hücresi kıyans eğer iktisadi bir seyirin eğer taklit kanak arası normalde kanak. Akbara taklitli hazır bir kusun ne kadar gibi tıklamız o kadar doğru ettiler. Bunun misal için biz hani korxananın finansal proizvasyonu bakaz ettiler bu. Her aylı, her kvartalı. То есть именно непосредственно анализ всей деятельности нашей организации, он на нас как и финансовый, так и по объему. Экономический анализ, объем выполнения на основании этого планирования дальнейшего развития. То есть, да, бусоха ману чунсал енге сылан соха или, но аналитика билан харкуну дучке ламзу нака, анака бугансаям, чукур бугансаям. 18-й илден бери сила ваткан агатсы, шо долго торо? Йок, 18-й ил ма узафта йолда комитеде ишлеген ма. 19-й yıldan kelgan anaqa 12-18 18 23 12 18 ekonomist отдел инвестиций стратегии планирования. Shu yil oxir bo'lgan. O't ekonomist bo'lganman, keyin boshqa bo'limga o'tib yana bu yerga qaytarib olishgan. Innovatsiya degani o'zingiz nima tushunasiz? Innovatsiya bu har birta sohaga внедрение чего-то нового. Это может заключаться и медицина, та же экономика, та же соцсферы. O'zim misol uchun bu anaqani ham ozgina o'rganib chiqqanimda sana tashkilot deyman. Ana bu so'zdan 2017 yil na основании двух президент фармона и президент qaroriga asosan цели являются именно не только придумать что-то новое, это да, но и har birta ishlaydigan korxonalarni strategiyasiga bog'lab o'sha 5ta tashabbus deymiz. Ushbu bog'lanishiga ko'proq qaratilgan. Masalan, logistikaga nima innovatsiyalar joriy etsa bo'ladi? Bazasiz logistikani ishlagansiz. Qanaqa innovatsiya? Ну, смотрите, hozir именно innovatsiya bo'yicha ishlaydigan bo'lsak, bu proyekt bor. Buni hozir именно Amazon qilyapti faqat logistikada. Это что? То есть не то, чтобы biz faqat bizga berilgan zakazni yoki qanaqadir xomashyoni qayerdandir olib kelib berish. Нет, это системное внедрение в бизнес. То есть клиент приходит, говорит нам, мне нужно вот это, определенный какой-либо товар. Мы, помимо того, что поиска этого товара, также будем заниматься доставкой клиентам нашего клиента. По международным стандартам это PLD, да, оно имеет 5 стадий, то есть 1 PL, 2 PL. В Узбекистане сейчас у нас между 2 PL и 4 PL. Вот инновация, вот, то есть можно сделать, чтобы оператор-логист работал уже непосредственно с клиентами клиентов. Нет, почему? Есть такие компании логистические, которые работают и в Узбекистане уже на протяжении многих лет. Именно вот так? Да.
возможно, но мы еще не сталкивались. Так, если это гены, это начиная от складирования, упаковки, маркировки и поставки продукции уже сначала начнется. Ну, само собой. Hozir bizni bunaqa qilmaydi, ko'proq tayyor mahsulotni oladi, keyin transportirovka qiladi. Да. Bizda hozir ideal o'sha markirovka, barkod turadi, statistika olib boradi, keyin eksportga qiladi. Xo'p, aynan nimaga vazirlik, innovatsiya rivojlanish vazirligini tanladingiz? Soha esbat ko'proq transport sohasi. To'g'ri. Просто хочу что-то новое для себя. Новые проекты, большие проекты, потому что когда вот я работал именно вот аренд логистик центр Дианум, это один из больших проектов, мне это понравилось. Попробовать что-то новое, попробовать свои силы, заняться новыми проектами. Я сол. Рахмат. Рахмат котта консул будили. Маркс, я еще раз попробуем принять. Ахо. Так, саламуалейкум еще раз, Маркс Бек. Микрофон из Йопари. А, со зум полностью. Sizni ovozingiz chiqmayapti lekin. Biz eshitmayapmiz sizni. Ovozingiz eshitilmayapti, Maksimbek. Eshitilmayapti. Не, Zoom подключен, но он вас чықмейапты, да? Ештілмейапты. Да, кенгіз Бекзол Джумаев қылайлы. Сіз пока тоғылап тұрайым, Аркіз бе, бізі бастасын анақ тұрамызды. Бекзол Джумаев. Енді ел болады. Мамыны, анақаны, үндерігі. Çakırın. Gelin. Selamünaleyküm. Tanıştırayım onu. Ubaydullah Kofiyus mu? Şimdi akbar takıl. Şuradan askerden namzat sıfatıydı. Geldim. Aldın işçi çoğuyum. Şu halk mankıda işleyeyim ben. Şu sahaya ait. Yine var. Akta strategik ve inovasyon rivojlantirish departamentida ishlaganman. Axborot tahlil sohasi bo'yicha ko'p bizda ishlab jarayonida ham faoliyat olib borganmiz. Shu innovatsiyani rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritamiz bor edi. Bank o'zida ham shu bo'yicha barcha boshqarmalarda ma'lumotlarni yig'ish, nazorat qilish, ma'lumotlarni jamlash, umumlashtirish o'sha rahbariyatga tegishli ma'lumotlar taqdim qilish bo'yicha ham faoliyat olib borganmiz. Ne bankdan ketyapsiz? Bankda hozir yangi rahbariyat kelgan shunga. Chiqish olmadinglar. Yo'q, chiqish rahbariyat bilan muammo bo'lmagan. Hozir sakrashina ketdi o'shanda. Innovatsiya to'g'risida nima bilasiz? Nima degani innovatsiya? Innovatsiya bu endi hamma sohada ham shu yangilik yaratish biron bir soha bo'yicha yangiliklarni yaratish, yangilik joriy qilish. Yangilik joriy etish bu innovatsiya. Bu sizning fikringiz qonuniy, qonuniy anaqa tushuncha qanaqa innovatsiyaga? Anaqa ta'rif berib. Innovatsiyaga endi men o'zim bank sohasida ishlaganimda, bank sohasi bo'yicha shu yangi produktlar, xuddiga ham
da bankka daromadli bo'lgan yangi produktlar, yangi xizmat turlarini tashkil qilish bo'yicha ko'p produktni tashkil qilganmiz. Bu innovatsiya endi innovatsiya, vaqti innovatsion faoliyat yoki innovatsion vazirlik bo'yicha gapiradigan bo'lsam, qarorlar, farmonlar qabul qilingan davlat tomonidan 55-44 sonli 2019-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasi rivojlantirish bo'yicha innovatsion rivojlantirish bo'yicha strategiya bor. Shu strategiyaga asosan mamlakatda innovatsion rivojlantirish, inson kapitalini rivojlantirish bo'yicha asosiy maqsad qilib olingan. O'shanga asosan hozir O'zbekiston Global Innovation Indexda 86-chi o'rinda turadi. O'sha strategiya to'g'risidagi qonunga asosan o'shani 50-chi o'ringacha olib chiqish 2030 yilgacha top 50-dagi olib chiqish asosiy vazifasi belgilangan. Undan tashqari shu inson kapitalini rivojlantirish innovatsion taraqqiyotning asosiy omillaridan bo'lgan inson kapitalini rivojlantirish asosiy maqsadlari. Xo'p, inson kapitalini rivojlantirish bir nechta masalani qaytardingiz, shuni qanaqa qilib rivojlantirish kerak ekan? Nima deb o'ylaysiz? Inson kapitalini rivojlantirish uchun yoshlarni ilm-fan innovatsiyaga bo'lgan talabini aniqlash, o'rganish, boshlantirish, ularni rag'batlantirish, ilm-fan sohasiga qiziqishlarini oshirish, ilmiy tadqiqot institutlari qanaqa qilib qiziqtirsa bo'ladi yoshlarni? Yoshlarni endi asosan rag'batlantirish kerak. Masalan uchun kimdadir qiziqish bor, o'sha qiziqishini yanada oshirish uchun rivojlantirish uchun ularni rag'batlantirib borish kerak. Uchun mana infratuzilmani rivojlantirish kerak asosiy o'rinlarda. IT parklar yaratish, ilmiy tadqiqot institutlarini tashkil qilish, ularda qandaydir startap tashabbuslari bor, ularni rag'batlantirish bo'yicha o'sha ilmiy ishlanmalarini tijoratlashtirish. Inson kapital deb, inson kapital nima deb qisqa aytsam, nima nazarda tutsa kapital deb. Inson kapital salohiyatini oshirib borish orqali davlatni shu ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishini ta'minlash. Insonga qanday investitsiya kiritish, uni o'qitish, rivojlantirish, ilmiy tadqiqotlarini rag'batlantirish. Lekin siz anaqa faqat bankda ishlagansiz-da, buncha aytsa davlat. Davlat idoralarida ishlaganman. Moliyada, kazначействада ishlaganman. Это Ферганияда? Да. Ishlagansiz. Farg'onada hisob-kitob va sektor hisob. Siz o'zingizni ko'proq moliyachi deb bilasizmi? Sen bar finansiy sektordan kelasiz. Yoki sotiki u vas analitika kuchli, o'zingizni kuchli sahob anaqalaringiz aytadimi? O'zingizni SWOT analiz qilib bera olasizmi? Bilasizmi degan SWOT analiz? Da, SWOT analizni bilaman. O'shani. Masalan, uchun SWOT analiz o'zi abbreviatura hisoblanadi. Kuchli, kuchsiz tomonini aniqlash, oldin kuchli tomonlarni, keyin kuchsiz tomonlarni. O'zingizni shaxs bo'lib mash qat bo'l. Endi axborot tahlil yo'nalishi bo'yicha, misol uchun katta ma'lumotlarni, katta hajmdagi ma'lumotlarni olib tahlil qilib, kerakli kedishsiz joylarini qisqartirib, doklad shakliga keltirish misol uchun agar tahlil sohasi bo'yicha gapiradigan bo'lsak. SWOT qilish ma'lumot shakliga keltirish bo'yicha. Hop, slabiy vaqtingiz qanday? Slabiy? Nima, slabiy stolini? Nima yaxshi bitta odamni o'zini. Yo, SWOT analiz, o'zimni SWOT analiz bo'ladigan bo'lsam, men oldimga qo'yilgan maqsadga har doim erishishga harakat qilaman. Kim tomonidan qo'yilgan bo'lsa, talab o'sha taraflar doirasida belgilangan muddatlarda vaqtida sifatli qilib bajarishga harakat qilaman. Talabchiman, o'zimga nisbatan ishlayman, qabilliman, misol uchun ish grafigiga qaramayman. Qancha bo'lsa ham ishlashga tayyorman. Rus tili, ingliz tilini yaxshi bilaman. Slabiy tomonlarim endi o'zimni slabiy tomonlar. Aytaveraman, qo'rqmasdan, hech narsa anaqa joyi yo'q, slabiy taraflaringiz aytaveraman.
Nima qanaqa slabi taraflari? Zo'r kuchli taraflaringizni eshitdi, nima navlaringizni eshitdi, SWOT analiz qilib berasiz o'zingiz bo'yicha. To'g'ri? Qanaqa joyi yo'q edi. Slabi tomoni asosan obyektivni bo'lish kerak, o'shanga boshqa insonlar berish kerak o'zim. Endi o'zingizni bir, ikkita, bitta, ikkita ключевой главныйларni ayting, bo'ldi. Ma'lum, xo'p, rahmat. Savol bo'lmasa. Yo'q, bo'lmasa. Tak, maksud bey yana bir marta harakat qilamiz. Zvukini yoqib yuboring. Tak, Bekzod, siz mikrofoningiz yoqmaydi. Qayta kiring, mikrofoningiz yoqqa. Maqsud bey, sizniki ham yoqilmagan-da mikrofon. Ovozingiz umuman kelmayapti. Naushnik bo'yi, naushnikga telefonni kompyuterga ishlab ketish mumkin. Bekzod anaqadan kiryapti, menimcha telefondan kiryapti. No, почему ya ovozi yo'q? Ovozi yo'q-da, tushunmayapman. Mikrofon ta'lamayapti, deymi? Birinchi mikrofonda aytadi. Mikrofon ta'lamayapti. Dinamik mikrofon. Ben telefonu koyup koyup ulaşıp yalışıp yalışıp yalışıp. Peki kral kendi zul bulan diye canım Bosnas'ta 40 yıl sonra. Max Bey'ek o vazi seçtirme yaptı. Yaptı. Bekzat size o vazi seçtirme yaptı. Bana kompüterden kral kendiken kral. Notebook'ta. Он подключение звук этот тоже Бекзотта. Макс, ты не чекал? Я бы не был мне оттуда. О, микрофон не охвалил Бекзот? Если ли оттуда Бекзот? О, звучер, звучер, пойди Бекзот. Ассаламу алейкум, инди че? А инди аксе, если ли оттуда? Валикум ассалам. Assalomu alaykum. Men bir uzr texnik xatolar uchun. Kadrlar bo'limi boshlig'i Hojimatov va Inzira Shajanovna, Jumayev Farhod strategiya boshqarmasini boshlig'i va axborot tahlil bo'limini boshlig'i Nurbek Subat o'tkazamiz. Qisqacha o'zingizni ma'lumot bering va hozirgi ish joyingizni, funksional vazifasini, interfeysini nimaga javob berasiz? Avvalambor assalomu alaykum barchalaringizga. Men Jumayev Behzod Aliqulovich 1993 yil 7 fevralda Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanida tavallud topganman. Dastlabki ma'lumotdan boshlayman bo'lmasam. 2011-yil 2015-yilda Termiz davlat universitetining tarix fakultetini tamomlaganman. Shundan so'ng 2015-yildan boshlab mehnat faoliyatimni boshlaganman. Dastlab mehnat faoliyati Aleksivkada ko'rganmiz. Oxirgi ish joyingiz, siz уже bo'shabsiz-a? Получается, hozirgi kunda ishlamaysizmi? Yo'q, ishlamasizmi? Yo'q, hozirgi kunda Chilonzor tuman hokimligi mahalla voylarni qo'llab-quvvatlash bo'limida keksa faxrlarni qo'llab-quvvatlash va yoshlardan vatanparvarlik ruhini mustahkamlash bo'limi yetakchi mutaxassis bo'lib ishlayman. Bu narsa elektron obyektga hali kiritilmagan. 2021-yil 2-apreldan boshlab. Chilonzor tumani bizmi? Chilonzor tumani. Demak, siz Toshkentdasiz hozir. Toshkentdaman, Toshkent shahri Chilonzor tumani. Xo'p, nima funksional vazifangiz qaysi? Nima deb o'zingiz aynan javob berasiz? Nima ish qilasiz? Hozirgi kunda funksional vazifamga keksa faxriylarni qo'llab-quvvatlash, ilgari mahalla voylarni qo'llab-quvvatlash vazirligi tashkil topmasi nuroniylar jamoatchilik kengashi bo'lardi, hozir ham saqlanib qolgan. O'sha nuroniylar jamoatchilik kengashi
mahalla va aylan qo'llab-quvvatlash vazirligi tashkil topgandan so'ng uning bir bo'limi sifatida kirgan. Bunda asosan 60 yoshdan yuqori bo'lgan keksalar hamda 55 yoshdan yuqori bo'lgan keksa nuroniy onaxonlarni huquq ya'ni manfaatlari, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunini tashkil etish, undan tashqari ikkinchi jahon urushi qatnashchilariga har tomonlama moddiy, ma'naviy yordamlar berish. Shu bilan birgalikda siz menga innovatsiya to'g'risida tushuncha, innovatsiya nima degani? Shunga ta'rif bering. Innovatsiya so'zining ma'nosi innovation, ya'ni yangilik, yangilik degan ma'noni bildiradi. O'zimizda endi O'zbekiston Respublikasi Innovatsiya rivojlantirish vazirligi 2017 yil, endi hammamiz bilamiz, 2017 yil 29 noyabrdagi 52-64 sonli prezident farmoni bilan prezident farmoni hamda xuddi shu prezident farmoni ijrosini ta'minlash maqsadida prezident qarori, ya'ni 34-16 sonli qarori bilan 2017 yil 30 noyabr kuni tashkil topgan. Bu innovatsiya so'zining ma'nosi uni bilamiz biz. Qaysi tillarni bilasiz? Chet tillarni. Til nuqtai nazardan no'noqman lekin. A? Til nuqtai nazardan no'noqman. Ingliz tili, rus tili. Yo'q, ingliz tilini bilardim. Hozir oxirgi paytlarda ancha chekkaga chiqqanman. Nima qilmay qo'ygan. Endi bilimni onasi takrorlash deydi-ku. Takrorlamaganga nima qilmagan. Lekin prezident huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasi boshidagi yoshlar muammolarini o'rganish, istiqbol kadrlar tayyorlash institutida o'qiganman 2018 yil. Prezident akademiyasida. Taqdir bo'yicha nima deysiz? Masalan, axborot taqdim bo'lmasa siz ish qolmaysiz. Axborot taqlid bergan misol. Axborot taqlid yoshlar ittifoqida ishlaganman, yoshlar ittifoqida tashkiliy kadrlar va axborot taqlid masalalari bo'yicha yetakchi mutaxassis bo'lib ishlaganman. Uchtepa tumanida, undan so'ng Yakkasaroy tumanida ham xuddi shu tashkiliy kadrlar va axborot taqlid masalalari bo'yicha yetakchi mutaxassis bo'lib ishlaganman. Endi bu axbor tahlil har birta qilinayotgan amalga oshirilayotgan ishlarni tashqari shu bo'layotgan ishlar tahlilini olib borish, ya'ni axbor o'sha axborotlarni tahlil qilish. Bunda nima ijobiy tomoni, nima salbiy tomoni bor, qanaqa qo'shimchalar qilish bo'yicha asosiy masala yotadi bunda. Bitta xizmat bo'ladi, Bahodir akalar muammoga imkoniyat bo'lsa, siz 11 yarimda boshqa jo'nata olasizmi, hokimiyat? Javob. Rahmat, Bekzod. Rahmat. Qo'l chiqaro. Maks Denner. Maks Denner. Я интернет включил. А до сих пор? А? А до сих пор? Да. А до сих пор? Да. Да. Вы техник на созливом, если не любите? Да. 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 Sizdeni götürəmiz amca. Turizmdə işləyən yəni doğru. Bu olmaq bu bizim qatı işləyən. Bu mənə oldu çünarlı olsun bunlar haqqı olaqız. Ay məmur rahmat bitəs ulan olmadı. Toyladı ancaq məsələ. Ulandı. Ovoz yo'di. Poprosit qil. Maqsudbek.
Hani yapıyor bakayım hapsi. Yana o ağzı söylenme yaptı. O ağzı seçtim yaptı. Çünkü böyle var mı zaten hapsi? Ulan amadeyiz. Malum, rahmet var ki bir zaman sohbetli vaktimizde tügedi. Siz bir neşte hareket kıldık ulaşke, siz ulan olmayapsız. Olur, olur. Rahmet. Rahmet. Böyle işlemem kalmış. Mamur rahmet sohbetimizde tügedi. Mamur, bir zaman cuma evde avazı kaynağından çıkar, olur mu?